İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus aytilmay izhor, aldadim akkor, takror va takror, sarson namus qalbim muzlarga, soxta so'zlarga, namussizlarga, yolg'on namus tashlab ketilgan, qadri to'kilgan Bugün keçilgen iman mı namus, arzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey, kadri tökilgen ey, bugün keçilgen ey, iman mı namus. Şükürleyen başımızda barekende akecan. Endi esen aman qaytib kelsin deb duo qilamiz. Boshqa ilojimiz yo'q. Aytganingiz kelsin kelin. To'ppa to'g'ri. Qizingiz boshqa iloji qoldirmadi-yu. Ha, o'zlaringiz tuzumisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, Allohga shukr, rahmat. Akajon, Gulnorani o'zi pishirgan ovqati yeb olarsizlar. O'g'ri bo'psiz-da, ovsin. Hojati yo'q edi, uyda hamma narsa bor edi. Ko'rdim, opa. Ovqat qilib beradigan odamingiz bor ekan. Eskisidan qutulib, darrov yangisini olib kelibsiz-da. Iloji qancha? Bizni ishongan kelinimiz. O'zimizga cho'q qazib yurgandan keyin, boshqasiga ishimiz tushib qoldi-da. Ja vaqtida qutuldik qizingizdan. Bo'lmasam xudo biladi. Bu yerda yurganda, erim qamalib, meni jinnixonaga jo'natgan bo'larmidi? Hey Xolida, nimalar deyapsan? Dadasi, men bor gapni aytayapman. Haqiqatni aytayapman. O yaxshi o'tiribsizmi? Ha, keldingmi bolam? Ha. Qayoqqa ketyapsan? Ishga-da. Qayerga bo'lardi? Xotiningni olib kelmaysanmi? Qo'yavering, bilganini qilsin. Voy, bu nima deganing? U seni xotining. O'z holiga tashab qo'ymoqchimisan? Ayyo, nima tashab qo'yaman, oyi? Unaqa bo'lmaydi. Unda nimaga e'tiborsizlik qilib, hech narsa bo'lmagandek yuribsan? Ha, nima qilay, oyi? Xotinim ketib qoldi, motam tutib o'tiraymi? Motam tutma. Xotiningni ketganiga qarab o'tirmadi. Bu nima ahvol? Xohlaganda chiqib ketadi arazlab, xohlaganda qaytib keladi. Ha, nima qilay? Borib hozir kaltaklab uyga olib kelaymi? Eh, bolama, senga o'rgatib o'zimda hech narsa qolmabdi-ya. Ayol kishini urish kerak emas. Nigohing bilan, ko'zing bilan urishing kerak. Nigohni qo'ying. Uni o'ldirib qo'ysangiz ham, aytganini qilmaydi-yu. Nima? Ayo, hech narsa, oyi. E'tibor qilmang. Keyin gaplashamiz bu mavzuni. Tovba, tovba. Men ishga bora qolay. Bo'pti, ehtiyot bo'l. Tag'in yana yalinib, orqasidan borib yurmagin. Qanday ketgan bo'lsa, shunday qaytib kelsin. Xo'p, oyijon. Mayli, yaxshi o'tiring. Bo'pti, bolam. Xo'p. Yaxshi bor. Bo'pti. Bolama. Nega bu yoqda yakka o'zing hammadan ajralib turibsan? Yoki bu yoqdagilarni mensimayapsanmi? Bular ham odam, senga menga o'xshagan. Yoki bizaga past nazarda qarayapsan? Bu yoqdagilarni hammasi. Mana misol uchun bittasi qo'shnisini o'ldirib qamalgan. Bekorga emas, yertalashgan. Pul deb baribir. Pul jigardan ustun deyishadi-yu. İkincisi bo'lsa, insofini yegan. Pora olgan. Yaxshi joyga o'tirib, bu yoqdagi pullarni yeb ichib olgan. Mashinik. Yana bittasi xotinni o'ldirib qamalgan. Endi xiyonat tushib olgan bo'lsa kerak-da, chidolmaganda, ori bor, erk edi u. Ha. Aytgancha. Sen nima sababdan qamalgan eding? Ha?
Sen nasıl orayman, gapırmıysan? Bunun nimaga qamalganini bilmasanglar men aytaman. Bu Qizing bilan gaplashdingmi? Ha. Kecha kechqurun gaplashgan edim. Joylashibdi. Hammasi yaxshi ekanmi? Qaytmasa ekanmi? Yo'q. Qaytmayman dedi. Dadajon. Tinchlikmi? Nima bo'ldi qizim? Oyimni sog'indim. Ha? Qarimda o'tirchi. O'tir. Nima gap? Tavba. Tinchlikmi? Hilola, nima bo'ldi qizim? Gapirsang-chi. Nima bo'lardi? Yana eri bilan urushib kelganga o'xshaydi-da dadasi. Nima? Ering bilan urushdingmi? Yo'q, urushmadim. Nima bo'ldi, ayt? Meni haydab urushdi. Nimaga haydiydi? Dada jonimga tegdi hammasi. Uyiga boshqa bormasam maylimi? Nima bo'ldi o'zi? Bundoq tushuntiribroq gapirgin. Meni odam o'rnida ko'rishmaydi. Uyiga qamab cho'riqib qo'yishgan. Kechki-kechki supursidir bilan ovoraman. Shunga yarasha rahmat ham eshitmayman. Bitta ro'zg'ori eplay olmay yig'lab keldim bu yerga. Faqat shu mi qizim? Boshqa muammo yo'qmi? Gapirsam tugamaydi dadajon. Qaynonam nafas olgani qo'ymaydi. O'tsam ham, ketsam ham ayb topuradi ishlarimdan. Ortidan so'raydigan onasi yo'q deb bemalol gapiryapti. Nega? Nima deb haqorat qildi? Gapirishini istamayman. Xo'p, bo'pti qizim, menga qara. Yig'lama, o'zingni qo'lga olgin. Bunaqa janjallar hamma oilada ham bo'lib turadi. Dadajon, uyga qaytishni xohlamayman. Qizim, sabr qilgin. O'zing kelib olgin, choydan ichgin. Ma, o'zing kelib ol. Choy ichib ol. Ke, to'ldirib qo'y bizga. Opa, kuzatishga chiqib ovora bo'lmang, o'zim ketaman. Ha, mayli. Chiqib turing. Sog' bo'linglar. Oyjon, hammasi joyidami? Joyida, qizim. Hammasi joyida, zo'r. Jahllari chiqib ketganiga sizga jahl qildimi? Haligi yo'q, hech narsa deganlari yo'q. Menga to'g'risini aytavering. Yo'q, oyjon. Faqat biroz xafa bo'lganday gapirgandilar. Xafa bo'lib, undan nariga o'tib ketmaydimi? O'zi bu ona-bola g'irt ahmoq. Onasi bolasidan o'tgan, bolasi onasidan o'tgan. Tarbiya ko'rmagan qizim bular. Siz xafa bo'lmang. Menga qarang. Siz xafa bo'lmadingizmi? Sizni rostdan ham xafa qilmadimi bular? Yo'q, deyarli hech narsa demadilar. Faqat men ularni tanimay qopman. Yuzlarini biroz unutib qo'yibman shekilli. Qo'ying, turqi qursin bularni. Kayfiyatimni ertalabdan buzishganini qarang. Ishingizni qilib bo'ldingizmi? Ha, bo'ldim oyijon. Yuring, ikkalamiz mazza qilib qaymoqlar bilan choy ichamiz. Buncha siqilasan Gulnora? O'zingni qo'lga olsang-chi. O'zim ham qiynalib ketdim. Yashagim ham kimga qoldi. Qanday turib, qanday yotayotganini men bilmayapman hatto. Ha, o'shaning kesi kepti endi. Shunga endi siqilib, o'zingni qiynashing kerakmi shunda? Yo'q, Lola, sen tushunmayapsan. Men qo'rqqan narsa bo'ldi. Boshida mana shunga qo'rqqandim. Oxir uyimga ham kelib joylashib oldim. Hech narsa qilmaydi. Hali bunga chidolmasdan qaytib ketadi o'shaning. Yo'q. U o'lsa o'ladiki, ortiga qaytmaydi. Shu paytgacha payt boylab yurgan. Qaynonam meni haydashini kutib, shu tuguntaqalari bilan surbetlarcha kirib kelganini ko'rmading-da sen. Balki qaynonang chaqirgandir. Yo'q, chaqirganlar yo'q, aniq bilaman. Bu surbetni o'zi kirib keldi uyga. Nima endi, doim shu yerda yashar ekanmi? Bilmayman. Shunaqa shekilli. Senga bir gap aytaman. Xavotir olmasang ham bo'ladi. Bu qiz bunaqa ro'zg'or ishlariga o'rganmagan. Bir haftaga bormasdan qaytib ketadi. Mana ko'rasan.
Bilmadım. Negadir bunga meni ko'zim yetmayapti. Yagona himoyachim qaynonam, qaynotam edi. Endi shulardan ham ayrildim. Nima qilaman endi, Lola? Kechiring. Men ham sizga nohaqlik qildim. Men sizni kutishim kerak edi. Menda ham ayb bor, kechiring. Kechirim so'rama. Bu yerda kechirim so'rash kerak bo'lgan yagona odam menman. Meni kechir, go'zal. Seni shuncha uzoq kuttirdim. Rahmat, Alisher aka. Nega? Mana bugun bir yil avvalgi meni sevuvchi Alisherni ko'ryapman. Ana endi o'zingizga keldingiz. Men sen kutgan Alisherni ichimga ko'mishga majbur edim. Meni kechirasalim. Yana kechirim so'raysiz-a? Bo'pti, boshqa so'ramayman. Kirchikirlarga yig'lursang o'zing tamom qilasan. Senchi haliga tepaga chiqib ushanu o'zing ishxonang bor. Ha. O'sha yerga joylashaver. Xo'p, dadajon, rahmat. Voy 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 voy, dadasi. Nima qilyapsiz, dadasi? Ha, qayerga joylashadi? Shahlo. U shu yerda bo'ladi. Dadasi, men kelmasin demayapman, lekin bu qanaqa tarbiya bo'ldi? Salga yig'lab kelaversa, kelishi bilan uyga qo'yavermaysiz-ku. Unda bir kuyovingizga qo'ng'iroq qiling. Biling, so'rang, nima gap, nima so'z. Ayb kimdaligini biling. Hayt desa otasiga kelib yotursa, oilasi oila bo'ladimi? Bu turishda kuyovam bor ishingni qil, demaydimi? Sen xavotir olmagin. Hali gaplashamiz. Hozircha joylashib tursa maylimi? A? Bir gap bo'lar. Var qizim, sen tepaga chiqib joylashib. Shoshma. Menga qara. Uvlurmagin o'zingni o'zing. Rol o'ynayotganing yaqqol ko'rinib turibdi. Nega rol o'ynayman? Menga zarilmi? Siz oldingizga boshimni egib kelish. Bilmayman. Tushunmayman. Senga nima kerak, nima kerak emasligini. Lekin bu qilig'inga men ishonmayman. Oyjon, siz ham meni qiynamang. Shundoq ham azoblanib kelyapman. Bas qilgin. Qayerdan o'rganding o'zi bu gapni? Indamasam boshga chiqasan. Bor, joylash xonaga. Xo'sh, nimaga keldingiz? Nechun kelibsiz? Chaqirtirsangiz borardim o'zim mahkamaga. Qo'ysangizchi, bunga hojat yo'q. Men o'zim kelaverdim. Xo'sh, nima gap? Yana nima muammoingiz qolib ketgan ekan menda? Sanamxon, men bu ishlarni nimaga qilayotganingizni juda yaxshi bilaman. Yo'q. Ha, shuning uchun ham oldingizga bir taklif bilan keldim. Xo'sh, rejam barbod bo'ldi deb siqilmang. Hali ham siz o'ylagan narsalarni amalga oshirsa bo'ladi. Rostdan aytyapsizmi? Ha, rost. G'olib akamni chiqarsa bo'ladimi? Qanday qilib? Nafaqat g'olibni, balki ularning ikkalasini ham chiqarsa bo'ladi. Faqat buning uchun tezroq harakat qilishimiz kerak. Nima qilishimiz kerak? Biror bir yo'li bo'lsa ayting. Nima kerak bo'lsa qilamiz. Erim chiqsa bo'ldi. Bu ayolni Gulnoradan farqi yo'q, a? Dadajon, kelishi bilan darrov kelinimizga zahrini sochibdi. Nima, senga gapirdimi, kelin? Ayo, arzimagan narsa.
Nega arzimagan narsa bo'ladi, kelin? Tanimagan, bilmagan insonga nega unaqa muomala qiladi? Tag'in meni kelinimga ya, nima haqqi bor uni? Qo'ying yoyjon, xijolat qilmang odamni. Bo'ldi. Hadib tirnog'ostdan kir qidirmagin. Nega endi bundan janjal izlayapsan? Men janjal izlayotganim yo'q, dadasi. Men bor gapni aytyapman. Aytma. Oyjon, haligi Alisher akamni ko'rgani borib kelaylik. Voy, mayli qizim, boramiz. Qachon bormoqchisiz? Bugun, agar iloji bo'lsa, hozir borib kelsa yaxshi bo'lardi. Dadajon ruxsat bersa albatta. Men maral borib kelaveringlar. Voy. Siz oldingizda kimdir qolish kerak-ku? Nimaga? Men oldimga kim kerak? O'zingizni yolg'iz tashlab keta olmayman, dadasi. Oyjon to'g'ri aytibdilar, dadajon. Unda men qolaman. Siz borib keling. Keyingi safar men borib ko'rib kelaman. Hech xijolat bo'lmanglar. Ikkovlaring ham boraveringlar dedim-ku. Nimaga o'ylanib qoldinglar? Boraveringlar deyapman-ku. Mana ko'ryapsizlar, meni ahvolim yaxshi-ku. Men o'zim o'tiraveraman. Nima, men yosh bolamanmi? Bunday qaraysan? Mayli, unda biz tezgina borib kelamiz-a. Yaxshi boringlar. Menga qarang. Darrov borib kiyinib chiqing. Xo'p bo'ladi. Men ham kiyinib chiqaman. Alloh akbar. Men sizni aytganingizni qilib hujjatlarni tayyorladim. Qanaqa hujjatlar? Siz sog'ayganingiz haqida. Xo'p, u kimga topshiriladi? Avval bosh shifokorga, keyin direktorga. Ular sizni tekshiruvdan o'tkazishadi. Yaxshi, qachon? Hozir, shu bugunoq. Qoyil. Bir kunda shuncha narsaga ulgurdingmi? Ha. Asosiy hujjatlarni avvaldan tayyorlab qo'ygandim. Chunki bir kun kelib shunday bo'lishini bilardim. Qoyil senga. Keyin ular bilan juda bosiq ham, baland ovozda ham gaplashish kerak emas. Bu nima deganing? Aytmoqchimanki, ular bilan oddiy odamday gaplashing. Qiziqarli narsa bo'lsa kuling. Qo'rqinchli narsa bo'lsa, qo'rqishingiz kerak. Meni tushunyapsizmi? Tushungan deyman. Iltimos, bunga jiddiy qarang. Chunki bunaqa hujjatlar bilan direktorni oldiga 3 oyda bir kira olaman. Shuning uchun pand bermasligingiz kerak. Xotiroma. Men sen taniydigan ancha muncha erkaklardan aqlliroqman. Buni bilaman. Aynan shuning uchun ogohlantirdim. Lekin haddan ziyod aqlliligim ham qilmang. Bu holat sizni telba qilib ko'rsatishi mumkin. Dadasi, kuyoviz bilan gaplashdingizmi? Yo, hali gaplashganim yo'q. Nega? Nimani kutyapsiz? Hey, sen nima uchun vahim qilyapsan? Seni nima ishing bor, gaplashamanmi yo'qmi? Bu nima deganingiz? Nega ishim bo'lmaydi, voy? Nima? Sen xilolidan xavotir olyapsanmi? Yo'q. O'zimdan xavotir olyapman. Xilolangiz bu uyda qolib ketmasin deyapman. Vahima qilma, xotin. Qolsa ham seni uyingga kirib olmaydi. Uni o'zini xonasi bor. Dadasi, bu uyni har bir qarichi meniki. Tushundingizmi? Shu xilolangiz mana shu darvozadan xatlab kirishi bilan menga xalaqit qilishni boshlaydi. Ko'p gapirma. Ertangning uyga qaytib ketadi. Senga ajrashib keldim degani yo'q-ku. Yo, tavba deng, tavba deng. Ajrashmasin. Ajrashsa, hamma balo qazolar oldingidek yana boshimizga qaytadan yog'ilib keladi. O'chir ovozingni. Indamasam har narsa deb aljiraverasan. Yana o'ziga gapirib yurmagin, urushib, turtkilab. Ha. Mumkinmas? Turtkilash, urushish, gapirish. Bechorada u, yetimda, onasi yo'q. Sen xotinga hech ham gap ta'sir qilmas ekan-da. Nima qilsam ovozing o'chadi. Mana shu qizingizni uyiga qaytarib jo'natsangiz, meni ovozim o'chadi, dadasi. Mana endi senlarga ko'rsatib qo'yaman. Haqiqiy muammo qanaqaligini. Alo. Alo, la. Ho, Nodir aka.
Yetib oldingmi? Ha, allaqachon xonamga kirib joylashib oldim. Yaramas xotin, baribir men chuchulib ketding-a? Nega unday deysiz? Ruxsat so'rab ketdim-u? Hali ruxsat so'raganing shumi? Xo'di. Sen ruxsat so'ramading. Sen ruxsat ichimdan sug'rib olding, Hilola. Shunchaki mendan qochib ketding. Men sen yosh bolamanmi? Bo'ldi, meni mazza qilib kuldirmang, bo'lmasa fosh qilib qo'yasiz. Nima deding o'z ularga? Nima ham derdim, eshikdan yig'lab kirib keldim. Qaynonam kun bermayapti, erim meni yomon ko'radi. Har kuni do'pposlaydi dedim. Nima, hazillashyapsanmi? Yo'q, nega hazillashaman? Men senga hali biror marta qo'lim uchun ham tekkizganim yo'q-ku, Hilola. Ha, shunaqa demasam ishonchli chiqmasdi-da. Ha, urmasangiz ketib qolmasdim-u? Ey xudo, hali menga dadang ham qo'ng'iroq qilsa kerak. Qiladilar-da albatta. Qizlarni urib tepib uydan haydaysiz, u qo'ng'iroq qilmaydimi? Nima, men sizga ko'chada qolganmanmi? Ha, yaramas xotin, hali ko'rasan, bu qilganlaring uchun hammasiga javob berasan. Men ham seni alamimni olaman. Ha, men ham sizni yaxshi ko'raman, jonim, yaxshi ishlang. Yaxshi, men ham seni yaxshi ko'raman. Nimaga keldingiz? Nimaga desam? O'zing xotiningni olib ketding. Aytmagan gaplaring qolmadi-yu. Xo'p, bu yerga kelganingizdan nima naf endi? Uni o'g'irlab ketmasangiz kerak. Bilmadim. Hozircha u bilan yaxshilikcha gaplashib ko'raman. U siz bilan gaplashmaydi. Men eshitishimga qaraganda u hozir uyda emas. Qaynonam bilan ko'chaga chiqib ketishgan. Qayerga ketishdi? Bilmadim. Balki Alisher akamni ko'rgani ketishgandir. Chunali. Anavar akam ketdilarmi? Yo'q. Uyda amakim o'zlari qolgan. Bir tomondan bu sizga juda yaxshi imkoniyat. Nimaga yaxshi imkoniyat? Amakim bilan gaplashing. Nimani gaplashaman? Yo'q, siz asosiy qurolingizdan foydalaning. Amakim go'zalni qornidagi bola sizniki ekanligini bilmaydi. Balki shuni aytsangiz, go'zalni haydab yuborar. To'g'ri. Qaysidir ma'noda gapingda jon bor. Miyani ishlatib ish qilish kerak. Harakat qilsak imkoniyatimiz bor, yo'q emas. Mana asosiy sal sherakam yo'q. Sizni oldingizda hech qanaqa to'siq yo'q, tushunyapsizmi? Endi shunda ham iplomasiz bilmadim nima bo'ladi. Yaxshimisiz? Bu nimasi? Bu yerda sizni kutib turibman. Mana bu gul sizga. Voy. Rahmat. Qayerdan oldingiz buni? Anu daraxtdan sindirib oldi. Juda chiroyli kular ekansiz. Rahmat. Siz ham gapni qotirar ekansiz. Shunday qilib, hech qayerga ketmadim deng. Yo'q, albatta. Shunday chiroyli qiz iltimos qiladi-yu, buni rad etib bo'ladimi? Bilasizmi, o'zi kecha juda qo'rqib ketdim. Buni qarang, lekin nimaga mendan qo'rqyapsiz? Shunga tushunmayapman. Berayotgan savolingizni qarang. Nimaga bo'lardi? Bir marta kafega kelgansiz. G'olib akaga tahdid qilgansiz. Uni ustiga do'pposlagansiz. Qana qilib sizdan qo'rqmasligim mumkin? Shunaqangi ko'p aybim bor ekan, faqat sud qilishingiz qoldi-da. Siz qo'rqmasangiz ham bo'ladi. Men hech qachon ayollarga qo'l ko'tarmayman. Rahmat. Aytgancha, kecha sizga rahmat aytishim kerak edi, aytolmay qoldim. Yordamingiz uchun rahmat. Shunaqami? Rahmat, meni ishga olsangiz bo'lar ekan. Nima? Qayerga? Kafeingizga. Qo'roqchi qilib ishga olsangiz bo'lar ekan. Buni o'ylab ko'rish kerak ekan. Mayli, men ishga borishim kerak. Gul uchun rahmat. Arzimaydi. Juda yomon ish bo'ldi. O'zi oxirgi paytda aqlga sig'maydigan ishlar bo'lib ketyapti.
Şunday oğlum. Kim bab o'ylabdi deysan shunday bo'lib ketishini. Endi amaka, nima qilmoqchisiz? Ishni qayta ko'rib, Alisherni oqlashni iloji bormikan? Biz ham hamma imkoniyatlarni qilyapmiz. Lekin bilmadim. O'zim ham tushunmay qoldim, bolam, nimalar bo'layotganligini. Gapirmang. Dunyoning ishlari qiziq ekan. Kech qachon 7 uxlab tushimizga kirmaydigan voqealar hayotimizni o'zgartirib yuborishi mumkin ekan. Alisher meni hayotimni tortib oldi. Lekin o'zi qamalib ketdi. O'g'lim, shu mavzuni ochma. Meni eshigimdan mehmon bo'lib kelyapsan. Seni men uyimga kiritdim. Lekin bilib qo'ygin, bu mavzuni qayta ochma. Kim qanaqa qaraydi, menga farqi yo'q. Lekin bilib qo'y. Go'zal endi meni kelinim. U o'g'limning xotini. Men seni oxirgi marta ogohlantiryapman. Ortiq unga umuman yaqinlashma. Mayli. Siz aytgancha bo'la qolsin. Lekin amaki, bir haqiqatni bilib qo'yishingiz kerak. Xo'sh, nima ekan u haqiqat? O'sha keliningiz homilador. Xabaringiz bormi? Xo'sh. Uni homilasi mendan. Shuni bilasizmi? Hamma meni birovni xotiniga tashlanadigan telpa deb o'ylayapti. Lekin men xotinim, oilam, farzandim asrab qolmoqchiman. Mana asl haqiqat. Endi amaki, menga javob bering. Xo'sh, men qanday yo'l tutishim kerak? Oilamni qanday himoya qilay? Farzandimni, xotinimni qanday o'zimga qaytaray? Qo'lingizni bering. Bolam, yaxshimisan? Voy. Yuzingga nima qildi, bolam? Ha? Hech nima, oyi, e'tibor qilmang. Qanday e'tibor qilmayman? Nima bo'ldi? Nima? Kelishing bilan darrov urishdingmi, bolam? Meni qo'ying, o'zingiz tuzumisiz. Dadam yaxshimilar? Yaxshilar, Xudoga shukr. O'zingizcha oy qiynalmayapsizmi? Qiynalganimiz yo'q, o'g'lim. Kelinimiz xizmatimizni qilib yuribdi. Oyi, men Gulnorani uyga haydab yuborgansizlar deb o'ylagandim. Hali ham Gulnorani allaqachon haydab yuborganman. Go'zal kelinim kelgan, bizga qarayapti. Bolam, ahvoling yaxshimi? Ovqatlari ham durustmikan? O'zi senga nima ovqatlar beryapti? Seni hech kim qiynamayaptimi, bolam? Yo'q, hammasi joyida, oyi. Ovqatlari ham hammasi joyida. Qiynoqqa ham solishmayapti, oyi. Menga qara. Agar seni qiynoqqa solishmayotgan bo'lsa, nega ahvoling bir ahvol? To'g'risini ayt. Yuzingga nima qildi? Aytayapman-ku, oyi, hech narsa bo'lgani yo'q. Yaxshiman, hammasi joyida. Ha, opa, nima gap? Nima gapligini sendan so'rash kerak. Bu nima qiliq? Nima qildim? O'zingni jinnilikka solma. Nega anu Amir bilan tirjayib yuribsan? Nega ekan? Nega tirjayishim kerak? Shunchaki salom alik qildik. Nima, meni ko'r deb o'ylayapsanmi? Shunchaki salom alik qilgan odam dunyoni buzib kulishadimi? Shuncha payt gaplashib turadimi ko'chada? Opa, siz noto'g'ri tushunibsiz. Men hech narsani noto'g'ri tushunganim yo'q. Salom alik qilgan taqdiringda ham nega? Nega aynan bizning dushmanimiz bilan salom alik qilib turibsan? Nima uchun qaqqayib turibsan? Sendan so'rayapman. Nega u bilan osh qatiq bo'lib yuribsan?
Opa, juda oshirib yuboryapsiz. Men kim bilan salomalik qilishni o'zim yaxshi bilaman. Shunaqami? Hala bizning dushmanimiz bilan til biriktiryapman degin. Bo'lmagan gaplarni gapirmang. Unaqa emasligini o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Unda u bilan gaplashma. Salomalikni ham yig'ishtir, tushundingmi? Tuzuk odam emas. G'irtkanlar kesar. Yoki senga shunaqa yovvoyi itlar yoqadimi? Men hech narsa qilganim yo'q. Nima u bilan sevishib yuribmanmi? Gapirayotgan gaplaringizni qarang. Shunchaki kecha tunda bu yerda janjal bo'lgandi. Bu odam bizga kelib yordam berdi. Shuning uchun unga rahmat aytdim. Boshqa hech gap bo'lgani yo'q. Nega janjal bo'ldi? Kim janjal qildi? Ichib olgan bir ikkita ahmoqladi. Kim ham bo'lardi? Amir kelib, ularni ko'chaga olib chiqib tashladi. Bor gap shu. Yaxshi. Lekin bu yog'iga seni yoningda Amirni ko'rmay. Men seni o'ylab gapirayapman, binafsha. Xo'p. Farhod aka? Ha. Bu yoqqa keling. Meni kutib turganmiding? Ha, nima bo'ldi? Hozircha hech narsa. Nahotki bola haqidagi gap ham ularga ta'sir qilmagan bo'lsa. Ta'sir qildi. Shunaqa ta'sir qildiki. Unga chorasa menga aqlli gaplarni gapirdi. Mayli. Natija bormi? Go'zalni olib ket deb aytdilarmi? Sen nima hazillashyapsanmi? Seningcha kim kelinni menga qo'shqo'llab beradi? Kim birovdan orttirib olgan bolasi bilan kelinini uyda olib o'tiradi? Ular olib o'tirishar ekan. Mana, seni haligacha haydashgani yo'q. Uzr Gulnora, men seni xafa qilmoqchi emasdim. Shunchaki vaziyatga to'g'ri baho bermayapsan. Xuddi hammasi osondek. Butun zahringni menga sochyapsan. Men ham harakat qilyapman. Kerak bo'lsa, sendan ko'proq harakat qilyapman. Lekin bo'lmayapti. Asosiysi to'xtab qolganim yo'q, to'g'rimi? Xo'p. Qo'pol gapirib yuborgan bo'lsam uzr. Hech qisi yo'q. Lekin iltimos, sen ham qarab turma. Ular go'zalni uydan haydab solish kerak. Ana o'shandan keyin menda ko'proq imkoniyat paydo bo'ladi. Mayli ko'rilikchi, bir gap bo'lar. Shunday. Mayli ko'rilikchi. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Nima qilyapsiz, dadajon? Kuyovimga telefon qilyapman. Telefonni ko'tarmayapti. Farhod akagami? U nima degani? Ne Farhodga qilaman? Nodirga qilyapman. Uzr, dadajon, adashtirib yubordim. Go'zal u bilan ajrashgan deya. Mayli, dadajon, choydan oling. Men qara. Hozirning qayerda o'zi? Bilmadim, ishga ketgandilar. Qayerda ishlayapti, nima qilyapti, to'g'risini aytsam bilmayman. Qanaqadir do'kon ochdim degandilar shekilli. Hali kuyovimni bunaqa hunarlari ham bormi? Hali savdogarni ishni ham eplaydimi? Ha, o'zi ularni dadalari savdogar bo'lgan ekanlar. Ikkita uchta do'konlari bor ekan. O'shalarni birini bo'shatib, o'zlari ish boshlagandilar. Yaxshi. Menga qara. Menga tushuntirib bergin, qizim. Nima deb gap talashding? Mayda-chuda narsalarda. Nega unaqa qaraysiz, dada? Nima menga ishonmayapsizmi? Sen hoziroq narsalaringni yig'ishtir. Ketamiz. Qayerga? Qayerga bo'lardi, seni uyinga. Yo, dada, men uyga bormayman. Bu nima deganing? Nega bormaysan? Kerak yo, borish istamayman. Nima, shu arzimagan gapni deb butun umr shu yerda qolib ketmoqchimisan?
Bo'ldi, borasan dedimmi, borasan. O'zim borib o'sha ering bilan ham, qaynonang bilan ham gaplashaman, tushundingmi? O'tiring, ayjon. Bechora o'g'limning ahvolini ko'rdingizmi? Nima kunlarga qolib ketdiga? Men Alisherni panjara ortida bunaqangi holatda ko'raman deb o'ylamagan edim. Oyjon, yig'lamang. Hali qutulib ketadilar. Hali hamma muammolarimiz ortda qoladi, mana ko'rasiz. Indamang. Indamang, kelin. Ichimni bo'shatib oling. Alisherjonni oldida o'zimni tiydim. Ichkarida qiynalgani yetadi. Bolam, meni ko'rib ezilmasin deb o'zimni tiydim, bolam. Voy oyjonim, shunchalar mehribon bo'lasizmi? Bo'ldi oyjon, bunaq qilmang. Bolam, bechora bolam, ilojisiz mo'ltirlab turibdi. Mayli qizim, yuring uyga keta qolaylik. Menda bir fikr bor. Qanday fikr? Hozir uyga emas, do'kon aylangani boramiz. Do'kon? Qanaqa do'kon? Do'konda nima olmoqchisiz? Menga emas, sizga narsa olamiz. Kiyim do'konga boramiz. Endi menga hech narsa kerak emas, qizim. Kerak oyjon, nimadirlar olamizda. Aylanib biroz chalg'aymiz. Yo'q qizim. Keragi yo'q, qo'ying. Kerak oyjon, kerak. Iltimos, yo'q demang. Ozgina aylanamiz bo'ldi. Qani yuring, ketdik oyjon. Bir xabar olay deb keldim. Dadajon? Yaxshi qipsan. Yaxshimisiz o'zi? Hali Alisher akamni ko'rgani bormadingizmi? Yo'q, borolganim yo'q. Uni bu ahvolda ko'rishga bardoshim yetmaydi deb qo'rqaman, kelin. G'alati ishli bo'lib ketdi. Kamiga go'zalam kelib olgan. Kech o'ylamagandim shunaqa bo'lib ketadi deb. Dadajon, siz mendan xafasiz-a? Buni ayta olmayapsiz. Hozir meni haydab solgisi kelyapti uydan. Nima? Xafa bo'lmasligim kerakmi? O'zing aytchi, qanday xafa bo'lmasligim mumkin? Dadajon, bu meni aybim emas. Men Alisher akam bilan gaplashgandim. Xo'sh, nima deb gaplashgandik? Shularni hammasini Alisher akamga aytgandim. Men davoyimni qaytarib olmasligimni Alisher akam iltimos qilgandi. Men hatto qaytarib olay deb yalindim ham. Yo'q dedilar. Nega unday qiladi? Esi joyidami? Ishondilar. Haqiqat qaror topadi deb ishondilar, dadajon. Men ayb qilmaganman. Men hech kimga ozor bermaganman. Meni aybim yo'q. Menga tuhmat qilishyapti. Isbotlanadi bu deb ishondilar. Binasha bilan gaplashganimni yozib olgandim. U hamma aybini tan olgandi, dadajon. Lekin men audio yozuvni yo'qotib qo'ydim. Sud kuni topolmay qoldim. O'zi oxirgi umidimiz mana shu audio yozuvdan edi, dadajon. Alisher akamni aytganlarini qilmasam bo'larkan deb afsuslanyapman. Nega faqat undan so'raysan? Mana biz bilan maslahatlashsang bo'lmaydimi? Ya bu nima bu ko'rgilik? Qara, biz nima ahvolga tushib qoldik? Uyimiz, mana hovlimiz huvillab qoldi. Alisher yo'q. Hech kim yo'q. Avvallari umuman boshqacha edi. Hech bo'lmasa chaqaloqni yig'lagani eshitilib turardi. Dadajon, bolamni olib kelaymi? Ko'rasizmi? Hozir, hozir bolamni olib kelaman, dadajon. Hozir men. Siz ketavering. Boravering. Xo'p. Nima bo'ldi?
Hammasi joyida, maza qilib suhbatlashdik. Bu nima deganingiz? Buncha qolib ketdingiz? Aytdim-ku, gaplashib oldik. Qiziqarli suhbat bo'ldi. Menimcha ularni imtihondan o'tdim. Nima? O'zlari ham shunaqa deyshtimi? Yo'q. O'zim shunday taxmin qilyapman. Juda ham xushmuomla yigitlar ekan. Ular chiroyli muomala qilishaveradi sizga. Asosiysi, savollariga qanday javob berganingiz. Hamma gap shunda. Endi qo'limdan kelgancha javob berdim. Qolgan gap sizda. Nega menda bo'ladi? Men ham shu tekshiruvlarning javobiga qarab ish qilaman. Ularni avrash kerak. Nima demoqchisiz? Pul bilan hal qil demoqchimisiz? Ha? Nima bo'lardi boshqa? Bo'lmaydi. Ular pora oladigan odam emas. Pul olmaydigan odamni o'zi yo'q. Shunchaki gaplashish kerak. Ko'rinishidan pul olmaydigan bolalarga o'xshamadi. Gaplashasizmi yoki kirib o'zim gaplashaymi? Yo'q. Hojat yo'q. Ko'raylikchi, balki tekshiruvlardan o'tgandirsiz. Agar o'tgan bo'lsangiz, shundoq ham qo'l qo'yib berishadi. Keyin sizni ozodlikka chiqarish bilan shug'ullansam ham bo'ladi. Xo'p, shunda men qachon chiqaman? 1-2 kunda hal bo'ladimi? Nimalar deyapsiz? Qanaqa 1-2 kun? Bu birdaniga hal bo'ladigan narsa emas. Ancha vaqt kerak bo'ladi. Uff, men boshqa kuta olmayman, tezlashtirish kerak. Bir lojini qilaylik. Men qo'limdan kelganini qilaman. Meni xonamga olib chiqib qo'y, asalim. Yuring, xonangizga olib chiqib qo'yaman. Lekin bugun ochilib ketibsan. Gulnora. Ha? Nima qilib kelyapsan? Amakimniki deydim. Amakimnikida? Yolg'on gapirma, Gulnora. Men sen bilan gaplashyapman. Shoshmay turing, men shunday o'g'limni olib chiqib olay. Nega bizni sharmanda qilyapsan? Sekinroq, o'g'limni yo'qotib yuborasiz. O'h, men senga savol beryapman. Men sizga nima qildim sizni sharmanda qiladigan? Anavi gaplashib turgan yigiting kim edi? Farhodni aytyapsizmi? U shunchaki tanishim. O'h, bu yer, qishloq. Shunchaki tanishim degan gaplaring ketmaydi. Tushundingmi? Bu nima ahmoqgarchilik? Kuppi kunduzi darvozamiz ostida begina erkak bilan gaplashib turibsan. Ey, eri qamoqda o'tirgan ayolga yarashadimi shu ish? Odamlar nima deydi? Iltimos sizdan, kayfiyatimni buzmang. Siz bilan janjal qilish niyatim ham yo'q. O'h, men sen bilan janjal qilayotganim yo'q. Aybingni yuzingga aytyapman xolos. Gapi burmaginda sen savolimga javob ber. Uzr. Men borishim kerak. Meni amakim kutyapti. Gulnora. Gulnora. Shayton isidan, nafs ovchisidan qocholmay qolgan jayron nomus. Manzili uzoq, ko'nglida tuzoq. Mezbon mushtoq, mehmon nomus. Tashlab ketilgan, qadri to'kilgan, bugun kechilgan ey imon nomus. Arzon nomus, sarson nomus. Nomuslarga yolg'on nomus, tashlab ketilgan ey qadri to'kilgan.